Markaziy studiya dasturi davomida ayni payt sizlarni bir necha daqiqaga Konya shahriga yana olib ketmoqchimiz, chunki u yerdagi tropik atmosfera hordiq chiqarishi uchun munosib manzillardan biri Kapalaklar vodiysi. Ayni damda biz Turkiyaning Konya shahrida joylashgan Kapalaklar bog'chasidamiz va ushbu bog'chaning umumiy hududi 2000 kvadrat metrni tashkil qiladi. Aytish mumkinki, mazkur bog'chada yo'qolib ketish arafasida bo'lgan hamda noyob tur hisoblangan 10 mingdan ortiq kapalaklar bor, ularning turi esa 40 ga yaqin. Ushbu kapalaklar qo'riqxonasi 2015-yilda ochilgan bo'lib, binoning tashqi ko'rinishi ham xuddi kapalak shaklida qurilgan. Kapalaklarning noyob turlari yashashi va ko'payishi uchun bu yerda mu'tadil ob-havo sharoiti ham yaratilgan. Kelebeklarning eng buyukligi ne kadar? Eng buyuk bir kanadi bir elim kadar. Kapalaklarning eng kattasi 28 santimetr. Ayrimlarning bitta qanoti esa mening kaftimcha ham chiqadi. Bilasizmi, bu yerga yil boshidan beri kapalaklarni ko'rish uchun 600 mingdan ortiq sayyohlar kelishdi. Sezgan bo'lsangiz kerak, tashqarida qish bo'lishi qaramay ichkari anchagina issiq. Sababi bu yerdagi kapalaklar uchun aynan shunday tropik ob-havo sharoiti lozim. Siz ko'rib turgan mana shu o'simliklar hayvonlar bilan uyg'unlashib ketishi uchun o'rmon atmosferasini yaratdik. Bu yerga kelgan sayyohlar nafaqat kapalaklarni, balki mana bu kabi noyob tur hisoblangan ilonlarni ham ko'rishlari mumkin. Bu yerdagi kapalaklarning ayrimlari gul nektari bilan oziqlansa, ayrimlari meva yeydi. Yana boshqalariga esa 100dan ortiq xodimlar tomonidan maxsus shakarli suvlar beriladi. Bu kabi qo'rxonalarni tashkil qilishimizdan maqsad har bitta mavjudot insonlar va tabiat uchun qanchalik ahamiyatga ega ekanligini sayyohlarga tushuntirish, deydi mutaxassis. Hayvon, qushlar va hasharotlarning ayrim turlari yo'qolib ketayotgan bir paytda kapalaklarning bu kabi noyob turlarini asrab qolish juda muhim. Tabiat uchun, insonlar uchun va farzandlarimiz uchun muhim. Bilasizmi, ular juda go'zal. Kapalaklar yo'qolib ketmasligi kerak. Biz Iroqdan keldik. Turkiyaga kelishimiz bilan birinchi bo'lib shu yerga kelishni istadik. Atmosfera juda go'zal. Bu yerdagi kapalaklar insonlardan qo'rqmas ekan. Hattoki bittasi kelib qo'limga ham qo'ndi. Bu yerga kelib shuni angladimki, har bir hayvon turini asrab qolishimiz kerak. Bu yerda kapalaklar mu'tadil ob-havo sharoitida nafaqat yashashadi, balki ko'payishadi ham. Buning uchun esa maxsus qutular o'rnatilgan bo'lib, tuxumdan chiqqan kapalaklar g'umbakka o'rangunga qadar ana shu yerda qoladi va qutidan voyaga yetgan yirik kapalaklar chiqadi. Aytish mumkinki, bu yerda nafaqat kapalaklar, balki mana bu kabi noyob tur hisoblangan o'simliklar ham saqlanadi. Agarda uning barglariga tegadigan bo'lsangiz, u barglarini yopib oladi. Ma'lumotlarga ko'ra, kapalaklar bir kun yashaydi degan tushuncha aslida xato. Ularning eng qisqa umr ko'ruvchilari bir hafta yashaydi. Ayrimlari esa bir yilgacha yashashi mumkin, deydi mutaxassis. Aytib o'tish kerakki, kapalaklar Antarktidadan tashqari yer yuzining barcha qit'alarida uchraydi. Bugungi kunda ularning 15 mingga yaqin turlari bor.